Yana kattaligini qaranglar stadionni. Voy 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 voy, kattaligini qaranglar stadionni. Atrofingda aylanaman stadion ekan o'zi. Mana. Dahshatli stadion ekan. Shu joyda Portugaliya bilan o'ynaymiz, do'stlar. Portugaliya bilan o'ynaymiz. Mana sizga voqealar rivoji. Biz ham shu yerdamiz. Stadionni bir ko'rib chiqaylik. Keyin Zo'r TV telekanalini joyini qidiramiz hozir. Zo'r TVga ajratilgan joy bor. Shu tepalarda bo'lsa kerak. Hu, mana joyda bo'lsa kerak. Nazdimda. Bizga ma'lum qilishlaricha, haqiqatdan ham o'sha joyda ekan. Bu keyingi videoni yozyapman, qo'shib yuboryapman. Mana shu joydan turib, xuddi Aztekada eng yuqorida sharhlaganimizdek, bu yerdan ham sharhlaymiz. Davron chiqib ketdi. Bari topaman shu joyni. Olaman suratga deb chiqib ketdi. Man qoldim. Mana futbolchilar.